Assalomu alaykum. Bu BMW i5 eDrive 35L biznes klassning yangi yuzidir. Sizni so'zsiz ham tanitadigan avtomobil. Bugungi обзор imizni boshladik. Aniq chiziqlar, tanish panjara, yorug'lik uslubi, ortiqcha gapsiz o'ziga ishonch uyg'otadigan qiyofa. i5 saloni rahbar uchun shaxsiy makon, sokinlik, har tugmada aniqlik, ambient yorituv va, albatta, yuqori sifatdagi teri qoplama. Texnologiyalar chalg'itmaydi, yordam beradi. BMW iDrive shaxsiy yordamchingiz kabi oldindan bilib ishingizni osonlashtiradi. 35L bu shunchaki raqam emas, bu maydon. Orqa o'rindiqdagi yo'lovchilar uchun ham alohida biznes klass sharoitlari yaratilgan. Alohida bar, alohida zaryad stansiyalari hamda sensor boshqaruv mavjud. Bu avtomobilimiz 286 ot kuchi evaziga 0 dan 100 gacha tezlanishi 6 soniya hamda bir quvvatlanishda 560 kilometrgacha bosib o'tishga qodir. BMW i5 ishbilarmon muvaffaqiyatning timsoli, tezlik emas, uslub va mazmun muhim bo'lganlar uchun. Test drive ga yoziling. Batafsil ma'lumot izohlarda. Keyingi обзор da ko'rishguncha.